Men o'zimni o'zim itarmoqchiman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Bekxon aka? Qalaysan, om? Voy. Voy, to'g'ri, бля. Voy. Meni наушник im nega ishlamayapti? Nimaga ishlamayapti? Hamma narsasi joyida. Ishlamayapti. Baginasidan salom deydi. Baginasi emas buni. Meni ham so'kvormasin hozir uyat gaplar bilan. O'zim gap eshitaman hozir. Раз. Раз. Раз, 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 bir, ikki, uch. O, ishladi. Setni ko'timga tiqqan ekanman. Ishladi. Setni Ya'ni ko'tiga tiqding yetim. Ya setni ko'timga tiqqan ekanman xolos. Hammasi joy joyida. Раз, раз, раз. Tap tap, guys, everybody Unaqa together. odam ajratmang. Unaqa gapirmang. O'zimizni уровень imizdagi odamlar bilan o'ynayapmiz. U при чем bu yerda? Раз, раз. Gapirmang unaqa Раз. odamlarni bunga. Sanam sochingdan ham. Aa, bormi ovoz? Bor. O'shalarga bor agar sevsa seni. Boraman. Qayga borasan? O'shalarga. Qo'shalariga. Siz kelmayapsiz-u, mendan ham kuchliroq. Kerakmi sizga? Mendan Kerakmi telbaroq. menga? Mendayin telbaroq. Oshiqu beqaror. O'sha qo'shiq aytib beray senga. Aytib bering. Ko'ngildan qalay bir eshitaylikchi. Bir eshitaylik. Bor o'shalarga bor agar anaqami? Nimaga meni qulog'imga g'alati eshitilyapti? Bizga zo'r eshitilyapti. Yaxshimi? Ikkita gul Ha? beringlar, ko'tga o'xshamay. Shunchalik bo'lsin-da, studiya bo'lsa yana qanchalik kerak? Нормальный mi? Ha, gapiravering. Boya вообще edi, nol edi. Hozir O'zdan ko'ra bor. нормальный chiqyapti, gapiring. Hozir. Boya o'zidan rahmat. Hozir men senga qo'shiq aytaman. Sizga yoqsa bo'ldi deydi, rahmat. Yaxshi-ku ovoz. Hamma yaxshi deyapti-ku. Bilmayman. Telefoningni yondan ko'tar, to'taq. Yonidan ko'tarib turibman mana. Ko'tarchi. A bo'pti, gapiraver. Berasizmi Anaqa. opa deydi. Senga berguncha Bekxonga bergan yaxshi emasmi? Молодец. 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 Ay endi yaxshi, yaxshi ideya. Bo'lar ekan-ku mana. Rost? Hamma like bossin, булочка. Qara. Bir normal Hozir- muzikalaring yo'qmi? Yo'q, нормальный muzika, qara. Hozir sen kelin kiyim ki, men kuyov bo'laman. Ikkalamiz ikki yoqdan chiqib kelamiz. Qani? Bor, kostyum shim kiyib kel. To'roningdan нахуй фата kiy deyapman, somsa bilat. Kuyut Katta xolangni fatasini kiyamanmi? Turna xo'jalab kiy deyapman hozir, itaraman hozir. Itar нахуй. Itarolmay qo'ysin. Itar, itar нахуй. Voy. Va ko'tga o'xshaganlar somsani ushlab o'tirayman, cho'choni ushlab o'tirayman, like bosinglar, bilat, to'taqa bosmayapsizlarmi like, ey? Haqorat qilaman hozir. Haqorat qilaman, balkon ko't bo'lmaylik, qizlar, bolalar bilat, erkak bo'lish jalab bilan hozir haqorat qilaman hozir. Бля. Hozir mana shu 5 minut ichida 100 ka like qila olsak, ikkalamiz kelin kuyov bo'lib chiqamiz. Qani? Давай. 100 ka like bo'lsa, qani? Mana shu 5 minut ichida 100 ga like bo'lsa, ikkalamiz kelin kuyov bo'lib chiqamiz. Qani, ketdik. Qani, o o o, ana ketdi, ketdi. Soniyasiga 1 adam bo'lsaylik, soniyasiga. Qani, bolalar? Soniyasiga 1 adam. Qani, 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 qani. Turkiya. Turkiya. 100K dedingiz u? 100 ga bo'lmaydi deb o'ylaysanmi? Bo'ling, давай нахуй. Ha, bo'lmayapti-ku, нахуй. Bo'lsam, нахуй. Qachon bo'ladi deb o'ylaysan, нахуй? Bo'lish kerak, нахуй. Qachon bo'ladi, нахуй? Bo'ladi, нахуй. Kulgilarni qo'yaverma deydi. Yoqmasa chiqib ket, ko't. Majburlab o'tiribmanmi? Sakkiz bet bilat. To'g'rimi? Qo'y, yetqiyaptimi? Jala bitta so'k, jonim. Nima deb so'kaman? Cho'chog'ingiz uchiga sizga edichi. Borgina. Kulgilarni qo'ying deydi, qo'yyapman kulgilar. Bundan man manaqa chapaylar ham bor. Nima deydi? Tur, нахуй. Давай, bolalar, laykimizni 100 ga qilaylik, laykimizni 100 ga qilaylik, kelin kuyov bo'lib chiqamiz. Men to'ylar muborak deylar. Muhammad akam. Muhammad akam, mening akam. Что-то qulog'im не то-da, g'alati. Ha? Senga sherni bolasini urishsam, men shapti chiqaman. Tursiyda chiqasanmi? Jinni. Tursiyda chiqsang, uramiz deyishyapti. Bilan нахуй. Tursiyda. Tursiyda deb qadi, бля, donatlar ham rosa yeb qolgisi kelibdi-da, бля. Somsaga och qolib, блядь. Yo, agar tursiyda chiqsang, urishadi lekin. Nigina yetadi Tursiga chiqqani, dovdir. Tursiyda. Nigina tursiyda. Tez-tezda chiqqan like deb bosinglar. Nazar Muncha like bormisiz? ketdinglar, давайте. Ko'p savol bermasdan Umarova, like bosib o'tiring. Bola, Sakkiz 50 ga akam. bosdik xolos like, ey, 50 ga bosdik xolos, kelin kuyov bo'lib chiqamiz deyapmiz, ey, dabbamisizlar, sizlar like bosinglar, блядь, ey. Onasini emsin, ey, блядь. Kelin Tez kuyov tezda bo'lib like chiqamiz bosib. deyapmiz, jalab, ey. Mana yerda tog'alar hozir kelin kuyovga подарка yuboraman deb turibdi. Ko'tmisizlar bilan like bosinglar. Qarang, Nigor opa. Man Nigor opa ham 42 kun yordam so'radi, bir kun bermadim bilan, ko'tga o'xshab. Opa, yurakda turibsiz, bir kun yordam beraman. Butunlay ko'chada qolgan kuningiz. Bir kundan bermabdimi? Bekxan, rahmat. Qolgan kuningiz. Shunaqa qilib qizdirib turinglarchi efirimni, bo'larkan u mana. 12 уровень ga chiqdingiz, tabriklayman. Muxlisa O, qiz. bular katta katta level, katta level. Nechta odam Muxlisa, o'tiribdi Bonu tabriklayman. senda? Bonu, Ov. kuncha ke bir-birimizni izdivasa qilib turamiz. Men seni o'xshatdim o'yin o'ynaymiz. O'xshat? Masalan, men sizni o'xshatdim desam, nimaga o'xshatdingiz, Mavlono Bekxon, deysan. Nimaga o'xshatdingiz, Mavlono Bekxon? E, e, a ko'tingni qisib tur, uni boshlaymiz hozir. Boshlaymiz, qara. A, boshla unda bitta Bonu o'xshating. bor. Bonu, Bonu. Labbi. Men sizni o'xshatdim. Nimaga o'xshatdingiz, Mavlono Bekxon? Men sizni eshakka o'xshatdim. Men sizni cho'chqaga o'xshatdim. Ena, ena, omi eshakka o'xshaganimda nima qilardingiz demaysanmi? Minardim deysan-da, долбоёб. Otda min. Aytishing kerak-da, блядь, ey, блядь. Men ko'tingga tiqmagin, ketdik boshdan. Bonu, Bonu. Labbi. Men sizni o'xshatdim. Nimaga o'xshatdingiz, Mavlono Bekxon? Men sizni eshakka o'xshatdim. Eshakka o'xshatganingizda nima qilgan bo'lardingiz meni? Bo'l. Kurukka qo'yib erkak eshaklarga siktirtirardim. Voy, Ivan! Shuncha qilganimmi? Ko'tiga tiqding-u, бля. Ekran bosib o'tiringlar-chi, давай. Tez-tezda. Bola, laykimiz 100 ga qilaylik. Nimcha Endi unaqa sen ayt. слабый lashib ketdinglar, ey? Ey, ey, endi sen ayt, o'xshatdimmi? Ayt, ayt. Bekxon, Labbay Bonu. Sizni nimaga o'xshatdim? Mo'may nomiga. To'g'ri o'ynamaysanmi? Men sizni Sababda? o'xshatdim de. Ha, men nimaga deyman? Bonanga. Mana bo'lganda nima qilardingiz deysan. To'taq, to'g'ri o'ynagin, ketdi ha. Yo'q. Sizni men To'g'ri, eshakka rahmat. o'xshatdim Bekxon deyapman-u, Dodir. Eshak bo'lganimda nima qilardingiz? Qizlarni orasiga olib kirib turib, birga ikki soldirib chiqqan bo'lardim seni. Qayt kulgili buni. Qizlarni ichiga kirasan, bitta-bittalab solib chiqasan-da qizlarnikiga. Hech qaychi Dodir o'rtasiga berasan-da, og'ziga. Yedirolmadik ko'z. Bonu, Bonu. Labbe. Men seni o'xshatdim. Nimaga o'xshatdingiz, Mavlona Bekxon? Gandonga o'xshatdim. Agarda gandonga o'xshatganingizda nima qilgan bo'lardingiz meni? Chingizni cho'chog'iga taqib qo'ygan bo'lardim. Pizdetsan seni, bilyam, pizdetsan u seni. Voy, bilyam. Pizdец bo'ldi ham amiga. Pizdец u Bekxon. Maza qilyapti-yu bolalar. Ayt endi seni. Bekxon, Labbay Mavlono. Men sizni yibanga o'xshatdim. Yiban bo'lganimda nima qilardingiz? Ko'tingizga sikkan bo'lardik. Hammamiz gruppa bergan bo'lardik. Ko'tingiz. Chingiznikini, Niginanikini ushatgan bo'lardik og'zingizga. Ko'tmisiz siz? Azizlar, Davr informatsion dasturida noxush xabar. Yoshlarimiz ko'pchilikka moyilligi oshganligi sababli mana shunday somsalar orasida bir g'avg'ular jo'sh urmoqda. Azizlar, bunday kamalak rangliklarni ko'chada ko'rgan bo'lsangiz, kitob mutolaa qiling, ilm izlang. Axir mutolaa ko'tlikdan oldini oladi. Ilm izlang azizlar, ilm izlang. 3x. Kech shartdan o'ynaymiz. Bekxon, Labbay. Men sizni bir ko'rishda yoqtirdim deganimda nima degan bo'lardingiz? Unda oching derdim. Bekxonga yoqtiraman deb meni oching derdim. Mendan boshqasiga yuragingizni bergan bo'larmidingiz? Hammaga beraman men yuragimni. Boshqa joyingiz-chi? Mayli, yurak sizniki, boshqa joy hammaniki. Muncha go'shakan, muncha go'shakani nima qilibdi endi seni? Muncha yaxshi hammasi. Shu bilan muhabbatimizni o'lchaymizmi deydi-yu. To'g'rimi? Agar Bekxon ko'nglimdasiz deganimda nima qilgan bo'lardingiz menga? O'rtog'imga bitta bering degan bo'lardim. Agar meni sevsangiz, o'rtog'imga isbotlang derdim. Qanday? O'rtog'ingizga isbotlayman desamchi? O'rtog'imga yaxshi bersangiz, yaxshi olmakan deydi. O'rtog'ingizga bergandan keyin sizga bersa bo'laveradimi? Yo'q, menga xiyonat qilding deb kechaman-da sendan. O'rtog'ingizga yaxshi ekan deysiz bergandan keyin. Oo. Sizga bilib Xiyonat bilmay qilgan xiyonat bo'lasan. qilamiz. Ha, xiyonatni bilib bilmay ham qilinadimi? Men Vallahi bilmasdan turib Ey, Yaxshi ekan deb, Ey. Bekxan, Ey. men nariga Ey, oshnangizga beryapman. Sizga ko'ngil berdim deb to'g'ri keladimi ikkitasi? Ikkisi teng bo'lurmi? Ashida men nariginga berayotgan bo'lsam, siz bo'lsa o'rtada xiyonat desangiz, voy, пиздец, yaxi. Siz ko'p ko'rganmisiz? Xolab qoldim deyish kerakmi sizga, Bekxan, bro? Nimani xohlayapsiz? Sizni. Перекресткada turadi-yu, jalab 50 minglik somsalar. Voy, qanaqa 50 minglik somsalar, jinni? Bonuni qaraganini Misha aka TikTokiga qo'yib boradi, ko'rganmisizlar? Misha aka Bonu qaraganini Hamma layk bosishi. qo'yib boradi. Laykdan taqratamiz bo'ldi. Bonu, Hadi 100 shotga chiqaringlar, 200 ga. Hop. Hey, laykimiz 100 k bo'lishiga 1 k qoldi. Bo'ldi, endi nima qilaylik? Chiqaylik kelin kuyov bo'lib. Meniki хотя бы 10 k bo'lsin, sabr. Nechi k bo'ldi seniki? 701 k bo'ldi. O'tib bosib yuboringlar 3 k layk bolalar, 3 k layk bosib yuboringlar qizlar. To'y qilaylik hozir. To'y qilaylik. O zo'rg'a turibmiz, to'y qilolmay. Men sizni o'xshatdim. O'xshatmasa uchratmas. Nimaga o'xshatdingiz demaysanmi, To'ta? Nimaga Men sizni o'xshatdingiz? o'xshatdim. Laycha itga o'xshatdim. Nima uchun? Nima uchun emas, laycha it bo'lganda nima qilardingiz de. Ashi bo'lganimda nima qilardingiz? Mahallani hamma itlariga siktirtirardim seni. Yaxshiylam ashi emasman, a? Bunaqamdan bering, ikkita xurdurda. Ikkita bering. Ertaga zapsim tarqab itarishadi meni borib. Bekxan, O, bugun nima ovqat yedingiz? Bugun men pechonye yedim. Suvga botirib botirib pechonye. Sizchi? Shu kunda o'tgan haftasida nima ovqat yedingiz? Osh, do'lma, manti, somsa. Undan oldingisichi? Undan oldin zakiska yedim. Undan oldinchi? Rahmat. Mahmud aka rahmat. 10 k bo'pti-ku, endi chiqaylik kelin kuyov bo'lib. Sizda nechi k bo'ldi? 100 k bo'ldimi? 105 k bo'ldi menda. Hozir erikib Ketdimi? bosmay qo'yishadi layk. Ey, to'taq, laykingga siskay tur o'rningdan. Bitta chiqaylik. Tur. Turgim kelmayapti. O'ljas og'a rahmat, bavurim. Tur, boshdan oyoq ko'rinib bitta o'ynaylik. Xalq maza qilsin. Yo, siz qanaqa ashulalar aytib beryapsiz, yolg'on gapirib. Ashula aytmayman, to'ylar muborak qo'yaman. Ikkalamiz chiqib kelamiz. Men kostyum kiyaman hozir. O'xshamadi deb yana baqirasiz menga. Baqirmayman, давай. Давай, nima tasha ustimga. Ket. Xo'p. Давай. Давай. Boring kostyum shim kiyib chiqing. Tayyor menda. Давай. Kostyum shimda bitta ko'rinib qo'ying. To'taq bor kiyin dedim. Nima kiyaman? Poxoy. Jallu. Ey, Men kuchi senga gapirdim. kiyovmanman. Kuchi eski kiyovman, bor chiq dedim, qanjiq. Hozir bilatika. Qanjiqlamasan, normalniy gapir, itdan bo'lgan. Bor naxoy dedim, jallab bilan do'ppi kiyib Menga kelganman men to'taq. qanjiqlamasan, normalniy gapir. Bor Tilingni naxoy shirin qilib jallab gapir, kiyinib menga ketyapman senga hozir itaraman hozir. Itar нахуй. To'yda Itar нахуй. Olmay qo'ysanmi нахуй? Ketdik, chiqib kelamiz. Bo'lmish. Bo'lmish. Ko'ti. Ketdik. Bor. Ey, Zaybal, Ey, kelin salomimni olib kelaymi? Хотя bundoq ustingga narsa tashlab olgan. Mahmud, rahmat, братишка, jallab Bos. borgansan, Mahmud. Hozir bo'pti. Mahmud, jigar, молодец, rahmat. Mahmud. Man seni hurmat qilaman, kechki battleimda kutaman, Mahmud. Aka tog'a, rahmat. Aka, мужик san, aka, от души yurakdasan. Давай. Oyoq ko'ringa, jalla, bila, jalla, сука, jalla. Chachiq tutib olamanmi? Yipamisan sen? Nimalar deyapsan? Нахуй. Ha, to'ta. Bugun mani azizlar. Bugun man to'yim aka. Бомж xotin olyapman jalab, shunga 50-50 olamiz bolalar. Laybob, tursam ham ayb topasan, bilan. Sendan нормальный ancha, o'ni yinendan нормальный kiyim turibdi. O'tir, o'tirganimiz o't bo'lsin. To'ydan keyin shu qizni solmagan ko't bo'lsin bolalar. Voy, ебан. Sal egilgin, yetim bundayroq qilgin. Biz salom berganinglar ham yarayman shekilli oxirgi mahalla. Jalab qishloqda свет o'chdi. Qishloqda свет o'chdi, jalab. Romantika bu, блядь. Свет o'chdi. Hozir bir minut, bir minut. Отмин нахуй effektda. Свет o'chdi, jallu qishloqda, ey. Ey, Qishloqda свет o'chdi. Bekam, yetim отмин нахуй. O'tirganimiz o't bo'lsin. Бля. Бля, to'yni ham ko'tiga tiqding, бля, maymun bashara. E, nima bo'lyapsan? E, podvalga tushdingmi oxiri? Бля. Kelinnikiga ertaroq kelsang bo'lmaydimi? Harroma. Bizni to'yimizni bevafolar ko'ra olmadi. Haromlar to'yimizni ko'ra olmadi. Nimaga свет o'chirishadi? Axir kitob Kimga o'chirishding? kerak. Kimga o'chirishding haqiqatdan? Kimga qilishding? Nimaga bunday qilishdi? Ashida xuyna. Bola, bola движок ka benzin olaylik, 3x 2x ga bir nima qilaylik. Zo'r ketyapti-da to'ya, maza qilyapti-da. E, вообще kayf bo'lyapti. Kulmang tog'a, nima kulasiz? To'y zo'r ketayotgan joyda rasvo bo'ldi. Va alaykum. Ha, nima do'ppi oldingiz? Opa, bonuvni berib qo'ydik, yaxshi qizi. Bonu kim? Bonuvni berib qo'ydik. TikTokka olma. Joy jannatda. San qachon o'lasan? Sani birinchi o'ldiray, keyin o'laman. Opa, свет yo'q, e? Mo akkumulyator ham nimaga ishlamay qolgan? Ha, shuning uchun aytadi-da, Xudo xohlamasa ming akkumulyator qilmaysanmi? Zo'r narsalar qilmaysan, baribir ishlamay qoladi. Xudodan-da hammasi. Mayli, yaxshi o'tir.